To'g'ri, o'rningdan o'g'il bola bo'lib конкретно ko'rishib. Durust. Assalomu alaykum. To'sin. Siz. To'sin, yaxshimisiz? Sen o'tiraverashligi. Bitta savol. Hozir mana men kirib keldim, o'rningdan turib ko'rishding. To'g'rimi? Hozir bu kirib kelyapti, o'tirgan holatingda bunday qilib qo'yishyapsan. Nima bunga asos? Nima bunga senlarga sabab bu? Nima buni kiyimimi, qayerdadir tam arzonroq ishlagan joyimi, yo puli yo'qligimi? Nimaga asoslanib bunaqa qilib ko'rishyapsan? Kibrmisanlar yo? Senlar o'zing kimsan mana hayotda? Eng zo'r senlarga variant hayotingni kibrga berilishmi? Kibr senlarni libo qanaqa holatingga sindiradi. Shunaqa bolalar bor, bir-biri bilan mehribon. Qanaqa nima bo'lsa yonida turadi. Senlar o'tirib olib просто bunday qilib ko'rishib qo'yishing bu noto'g'ri. Hammamiz boradigan joyimiz 2 metr zo'r. Bugun borsan, ertaga yo'qsan. Senlar bilan mana shunaqa qilib kimdir ko'rishsa qanaqa приятный bo'ladimi? To'g'ri, o'rningdan o'g'il bola bo'lib конкретно ko'rishib, Do'stim. ne mehr bilan ko'rishishni bilish. Kechir do'stim bizni. Senlar buni turishiga, yurishiga qarab insonni gaplashsang, fashizmni senlar o'zing ana shunaqa kibr bo'lib, iching to'la, грязь bo'lib, mana shu kir yurishaverasan. Do'stim, kechirib qo'yasan endi bizni. Bizdan o'tgan bo'lsa kibrga berilib qolibmiz. Mana oshnam gaplaridan keyin ko'zimiz ochildi bizni do'stim. Главный inson bo'lib, душа mizni toza qilib, kirganda приятный ko'rishib, kerak bo'lsa mana shunaqa kambag'allarni to'g'riga o'tkazib qo'yish kerak. Sizlar ham kibrli do'stinglarga mana shu videoni yuborib qo'yinglar. To'g'ri, o'rningdan o'g'il bola bo'lib конкретно ko'rishib, Do'stim. Assalomu alaykum. To'sin. Siz. To'sin, yaxshimisiz? Sen o'tiraverashligi. Bitta savol. Hozir mana men kirib keldim, o'rningdan turib ko'rishding. To'g'rimi? Hozir bu kirib kelyapti, o'tirgan holatingda bunday qilib qo'yishyapsan. Nima bunga asos? Nima bunga senlarga sabab bu? Nima buni kiyimimi, qayerdadir tam arzonroq ishlagan joyimi, yo puli yo'qligimi? Nimaga asoslanib bunaqa qilib ko'rishyapsan? Kibrmisanlar yo? Senlar o'zing kimsan mana hayotda? Eng zo'r senlarga variant hayotingni kibrga berilishmi? Kibr senlarni libo qanaqa holatingga sindiradi.